Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli kanal foydalanuvchilari. Bugun sizlarga IT ta'lim uyushmasiga kirib, Coursera.org saytini sertifikatini bepulga olishni o'rgatamiz. Buning uchun bizga brauzer kerak bo'ladi. Brauzerga kirib olamiz. O'zimiz akkauntga kirib olamiz. Qidiruv tugmasiga IT Assassin saytini yozamiz. Birinchi chiqqan saytga kiramiz. Ingliz tilidan o'zbek tiliga o'tkazib olamiz. O'zbek tiliga o'tdi. Ishchi oynasini bizga ochib berdi. Kirish tugmasini ustiga bosamiz. Parol loginimiz bo'lsa, kirsak bo'ladi. Biz ro'yxatdan o'tamiz. Ro'yxatdan o'tishi ikki xil usulda, mana pasport orqali, tug'ilgan guvohnomasi orqali. Pasport bilan ro'yxatdan o'tganimizda pasport raqamini kiritamiz, ism familiyamizni, tug'ilgan yilimizni, pochtamiz, telefon raqamimizni va parolni kiritamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasiga bosamiz va ro'yxatdan o'tishni boshladi. Ma'lumotlarni kiritib oldik. Endi o'zimizga maxfiy parol kiritamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasiga bosdik. Saqlanib qilib qo'yamiz. Elektron pochtamizga havola kelib, havolani tasdiqlaymiz. Pochtamizga xat kelmasa 2 daqiqadan boshqatdan ro'yxatdan o'tishga majbur bo'lamiz. Pochtamizga kiramiz. Yangi oyna ochib oldim. Pochtamizga xabar kelmagan, lekin xabar linki spam bo'lishi mumkin. Shuning uchun eshikni ustiga bosamiz. Spam ustiga bosamiz. Xabar kelgan ekan, ustiga bosamiz. Mana shu oynaga kiramiz. Pochtamizni tasdiqlaymiz. Login ustiga bosamiz. Mana bizga kurslarni ochib berdi. Mana bu yerda ism familiyamiz turadi. Kurslarimiz haqida ma'lumot, o'zimiz haqimizda ma'lumotlar turadi. Tilni o'zbek tiliga o'tkazib olamiz. Noto'g'ri ma'lumotlarimiz bo'lsa kiritsak ham bo'ladi. Bu yerda pullik kurslar, bu yerda bepul kurslar. Pullik kurslarda professional sertifikatlarni o'qib olsak bo'ladi. Buning uchun to'lovi bor. To'lov qilamiz. Biz bepulliga kiramiz. Bu yerda 20 ta bepul kurs bor. iLearners platformasiga 5 ta bepul kurs bor. Unga qaraganda 15 ta ko'p bepul kurs bor. Bemalol kirib o'qisak bo'ladi. iLearnersdagi 5 ta kurs shu yerda bor ichida. Uni ham olsangiz bo'ladi bu yerga kirib. Ixtiyor o'zingizda. Xohlagan kursingizga kirib o'qishingiz mumkin. Bitta kurs tanladik. Ro'yxatdan o'tyapmiz kursga. Parol pochtamizni takrorlab o'tamiz bu yerga. Svoy parol berdi. Registratsiyadan o'tkazib olamiz, chunki Coursera.org saytida bizda parol loginimiz yo'q. Yozamiz ism familiyamizni. Xush kelibsiz dedi. Son bir tugmasini bosdik. Parolamizni kiritamiz. Hammasini ochib qo'yamiz. Konferensiya qilsin. Mana bizga ishchi oynasini ochib berdi. Endi biz bu yerdan xohlagan kursimizni takrorlab tanlaymiz. Показать еще bossak, yana kurslarni bizga ochib beradi. 20 ta kurs bor. Birinchi kursga kiramiz. Registratsiyadan o'tamiz. Mana bizga kursimizni ochib berdi. Kursimizda bitta moduldan iborat. Birinchi modulimizda o'zida qo'yish testlari bor. 4 ta qo'yish testi va videolar, shularni bir rivojdan ko'rib sertifikat olamiz. Demak, boshladik. Mana shu yerda yashil pitichka chiqishi kerak, sizlardan chiqishi kerak bo'ladi. Mana yashil pitichka chiqdi. Bunday qilib kursimiz hammasini yashil pitichka qilib, oxirida 100% natija qilishimiz kerak bo'ladi. Biz buni tabrikladi, sertifikatimiz chiqdi. Prosmotr sertifikat. Sertifikatimizni yuklab olamiz. Sertifikatimizni yuklab oldik. Saytdan chiqib ketamiz. Bugungi video darsimiz sizlarga yoqqan bo'lsa xursandmiz. Keyingi video darslargacha ko'rishguncha deb qolamiz.